g'amga qat bukmagan el. Hayot deya bog'lab bel. Mehri oftob daryo fel, duodan tinma xalqim, sinovda sinma xalqim. Oyga yetar bo'ying bor, jahonda obro'ying bor, qancha bayram to'ying bor. Duodan tinma xalqim, sinovda sinma xalqim. Kimda dod, kimda oxdir, xoh gado, xoh shohdir. Asraguvchi Allohdir. Duodan tinma xalqim, sinovda sinma xalqim.